Real Madrid mavsumni durang bilan yakunladi. Ispaniyada hurmat qilish juda ham kuchli, ya'ni o'yin boshida ikkala jamoa ham bir-birlariga chempionlik yo'liga tashkil etib berishdi. Real Madrid Ispaniya chempioni bo'lganligi uchun, Betis esa Ispaniya kubogi sohibiga aylangani uchun jamoamiz chempionlik yo'ligini tashkil etib berishdi. Hammani hurmatini o'z o'rniga qo'yadigan Real Madrid jamoamiz uchun o'z layklaringizni ayamang, biz esa boshlaymiz. Kechagi dasturimizdagi yosh bolakay bu o'z paytida Realda ham o'ynagan Alvaro Morata'ni yoshligi edi. Eng birinchi to'g'ri javob egasining kommentariyalari ekraningizda. Bugungi dasturimizda esa ushbu Neymarning yonida turgan Real Madrid futbolchisini kim ekanligini izohga birinchilardan bo'lib yozib qoldiring, biz esa boshladik. Real La Liga mavsumini durang bilan yakunladi. Ispaniya La Ligasining so'nggi 38-chi turidan o'rin olgan o'yinda Real 20 may juma kuni Betis bilan kuch sinashdi. Santiago Bernabeu'da o'tgan bellashuvda jamoalar murosa yo'lini tanladi. Ikkala tomonning har qancha urinishlarga qaramasdan darvozalar daxlsiz qoldi. Shu tariqa Real Ispaniya La Ligasining 2021-2022 mavsumini durang natija bilan yakunladi. Muddatidan avval chempionlik masalasini hal qilgan qirollik klubi 86 ochko jamg'arishga muvaffaq bo'ldi. Ikkinchi o'rindagi Barselonaning hisobida 73 ochko mavjud. Katalonlar 38-chi turdagi o'yinini 22 may sanasida o'tkazadi. Qayd etish kerak, mazkur bahsda ilk marotaba bir o'yinda 2 marta chempionlik yo'liga tashkil etildi. Alaba Chempionlar Ligasi finalida ishtirok eta olmasligi mumkin. Real himoyachisi David Alaba kuni kecha mashg'ulotga qaytgani haqida xabar tarqaldi. Ammo ma'lumotlarga qaraganda futbolchi hali sog'lig'ini to'la tiklashga ulgurmadi. Avstraliyalik o'yinchi jamoaning kechagi mashg'ulotida ishtirok etmadi. Boisi Alaba hamon oyog'ida og'riq his qilmoqda. Shuning uchun Davidning Yevropa Chempionlar Ligasi finalidagi ishtiroki so'roq ostida. Real Yevropa Chempionlar Ligasi finali oldidan o'tkazilgan 4 o'yinning faqat bittasida g'alaba qozondi. Real Yevropa Chempionlar Ligasi yarim finali bosqichida Manchester City klubini to'sig'idan o'tgach, Ispaniya chempionatida 4 o'yin o'tkazdi. Ancelotti jamoasi bu bahslarning ikkitasida durang qayd etib, bittasida mag'lub bo'lishdi. Jamoa faqat bitta uchrashuvda g'alaba qozondi. Madridliklar Levante'ni 6-0 hisobida tormol keltirishdi. Real Atletico'ga qarshi derbida imkoniyatni boy bergan bo'lsa, Cadiz va Betis bilan durang o'ynadi. Eslatib o'tamiz, Real 4 tur avval Ispaniya chempionligini rasmiylashtirdi. Liverpool'ga qarshi Yevropa Chempionlar Ligasi finali bahsi 28 may kuni Parijda bo'lib o'tadi. Manba: Peres Real o'yinchilariga Mbappe klubga o'tmasligini aytdi. PSG hujumchisi Kylian Mbappe'ning Realga o'tishi barbod bo'lishi mumkin, bu haqida jurnalist Guillem Ballaga xabar tarqatdi. Hozirgina menga kelgan xabarlarga ko'ra, Florentino Peres bugun kechqurun Real kiyinishxonasiga kirib, Mbappe klubga o'tmasligini ma'lum qilgan. Shunday bo'lsa-da, keling Mbappe'ning bayonotini kutamiz, deya yozdi Ballaga Twitter orqali. Mbappe yakuniy qarorini 22 may yakshanba kuni e'lon qilmoqchi. Sizga eng past koeffitsentlar orqali zo'r pul ishlab olishingiz mumkin bo'lgan AddingXBet bookmaker kompaniyasini tavsiya etaman. Ro'yxatdan o'tib omadingizni sinab ko'ring. Omad ssilkasi kommentariyada bo'ladi.